Tongni qanday qarshi olish hammamizning o'zimizga bog'liq. Go'yoki biz kunlarni har xil tasavvur qilamiz. Dushanba bunday kun, seshanba bunday kun. Aslida kunlar, tonglar bir xil, faqat biz har xilmiz. Biz istardikki, har kuningiz yaxshi kayfiyat bilan boshlansin va yaxshi insonlarga hamrohlikda o'tsin. Biz esa bizga kayfiyat ulashuvchi siz aziz qadrdonlarimiz bilan o'ziga xos didorni istagan ijodkorimizni studiyamizga taklif etish arafasidamiz. Serqirra ijodkor, O'zbek Milliy Akademik Drama Teatri aktrisasi Feruza Boboyorova studiyamiz mehmoni. Marhamat. Marhamat, qarshi olamiz. Rahmat. Yangi yil yaxshi o'tib qolganingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum, Feruza. Dasturimizni xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Qani choydan oling mehmon. Choydan boshlaymizmi? Albatta, bizda har doim mehmonlar shunday kutib olinadi. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, Allohga shukr. Yaxshimi? Zo'r. Ko'rinishingizga gap bo'lishi mumkin emas. Bir yangilikni eshitdik. Nima? Turkiyaga qochib ketganmishsiz. Voy. O'tgan shahzodasi bilan? O'tgan safar kelganimda bitta so'zni ushlab oluvdinglar-da. Urush odamlari spektaklida erimni Hamza Hasanov o'ynadi. Yosh deganimda o'shani tema qilib chiqargan deylar. Esizlar, dastingizdan hech qayerga qochib bo'lmas ekanda. Albatta, tutilaverasiz, tutilaverasiz. Ana ko'rdingiz, Turkiyadan nima olib kelib qo'yamiz shunaqa. Rahmat. Turkcha choy iching. Inson ularniki qip-qizil bo'lardi. Biz sal o'chartirdik. Bilasizmi, inson ishlash jarayonida dam olishni ham bilish kerak ekan. Ozgina havo almashtirish maqsadida, keyin bir nima desam ekan, syomka masalasida nima qilsak nima bo'ladi yoki bir seriallar sohasida chaqirib qolishdi. Bordim. Bilasiz, hamma joyda baribir oldin gaplashasiz, keyin ijodiy yondashasiz. Nima deydi hali? Ularni fikri bilan bizaniki baribir to'g'ri kelmaydi. Qanaqa gaplashdi? Qaysi ma'noda? Masalan, oilani o'ylaysiz, ishxonangizni o'ylaysiz, serial masalasida gonorarni o'ylaysiz deb chaqirishganida anaqamiz to'g'ri kelmadi. Nima deydi? Kelishuv bo'lmadi demak. Kelishuv bo'lmadi. Nega? Nimasi yoqmadi? Men aytdim, puli qanaqa bo'ladi? Desam, nima deydi hali? Birinchisiga kamroq, keyingisiga ko'proq deyishdi, men aytdim. Men hozir faqat dam olishga kelganman. Hozir ishni o'ylamayman. Hozir ishni o'ylamayman. Yurtimizda ham kamroq deydigan jarayondan o'tib ketganman dedingiz. Xudo xolasa, balki chaqiramiz deyishdi. Nasib. Yozib olishdi, rasmlarga tushirib olishdi, bo'lib qolar. Albatta. Demak, bu uchrashuv bekorga emas. Qachonlardir baribir o'zini samarasini ko'rsatadi. Xudo xolasa. Asosiysi mana shunday xulosaga kelishingiz uchun ham bir turtki bo'lgan. Ha, turtki bo'ldi. Zo'r. To'ppa-to'g'ri. Siz qanchalik o'zingizni sevasiz? Agar yillar davomida bo'g'im va suyak kasalliklaridan qiynalayotgan bo'lsangiz, harakatingiz cheklanib qolgan bo'lsa, xastaga tayanib qolgan bo'lsangiz, unda sizga Nutra Complex halol va tabiiy 15 xil dorivor o'simliklardan tashkil topgan kimyoviy qo'shimchalarsiz, maxsus laboratoriyalarda sinovdan o'tgan tabiiy mahsulotni tavsiya qilamiz. 4-5 yildan beri hastaga suyanib qolgan edim. Oyog'imni ikki yonidan og'riq berardi. 10 kun deganda uyqum yaxshi bo'ldi, og'riqlar qoldi. Olinglar, ichinglar yaxshi bo'ladi, siz nima deysiz? İçiş gerek. Şu narsani ixlos qilib ichsa yaxshi bo'ladi. Men bu kasal bilan 14-15 yildan beri kasalman. Og'riq qoldi. Uyqu yaxshi bo'ldi. Uyqu zo'r. Uyqu zo'r. Nutva mahsulotini mana ichishni tavsiya qilaman. Hayot zavqini Nutva Complex bilan birgalikda to'laqonli his qiling. Nutva o'zini sog'lig'iga befarq bo'lmaganlar uchun. Siz qanchalik o'zingizni sevasiz va qachondan boshlab seva boshladingiz? Shu boshidan sevmagansiz. Shu yildan boshladim. Endi sevildingizmi? Ha, bechora. Yo, o'zimni o'zim anglaganim. Nima uchun mehnat qilyapmiz? Oila, ro'zg'or. Kim uchun? Ha, kim uchun? To'g'ri, farzandlar uchun. Lekin o'zingni o'zing sevish kerak ekan. Ozgina dam olish kerak ekan. Bekorga, ijodkorlarga masalan 1 yil ishlaysiz, 1 oy ta'til beriladi. O'sha organizm dam olish uchun ekan. Buni men boshimdan o'tkazdim. Shuning uchun dam olishga qaror qildim. Albatta, har bir ijodkorni o'zini qarashlari bor, o'zini alohida bir sifatlari bor, ya'ni prinsiplari bor. Xo'sh, Feruza opani, Feruza Boboyorovani
qanday prinsiplari bor alohida bir? Bilasiz, bir ayrimlar bo'ladiki, birorta so'z jumla aytsangiz, tez tushunadi, birdaniga javob qaytaradi. Men shunaqangimanki, eshitaman, tahlil qilaman, tushunmasam so'rayman. Yoki men birinchi asarda tushunmasman, lekin haligi mashina yurganda sifati oshiradi-yu, men ham xuddi shunaqa aktyorman deb o'ylayman o'zimni. Revizorda ham o'ynaganman, o'sha Anna Andreyevnani o'ynaganmiz, Nodira Mahmudova bilan. Nodira Mahmudova mana ruscha tabiat ayol. Men masalan qishloqdan kelgan ayolman. Lekin o'sha nima deydi hali revizor kelganda o'zini ko'rsatib, ha-ha deb kulishlari bu tushunmasdan turib gapiradi u ayol. Shunaqa ayol bo'ladi o'zi. Tushunmasdan boy bo'lib qolgan ayol bo'ladi-yu. O'shanga aytamanki, meni hech kim unaqa o'ynaydi deb o'ylamaganda. Yurzib ham deyuralla deb o'yladi. Lekin inson, aktyor, men zo'rman demaysiz u. O'sha ishlash jarayonida kuchayib ketaveradi. Shu. Qanaqa kulish bo'lgandi o'shanda Yurzib? Bir kulgu bilan maftun etish. Kechirasiz u, men sizni ziyoli odam deb o'ylabman. Yetasa, o'zi qanaqa tabiiy kulishingiz qanaqa? Oddiyman, ichimda kulaman. Qo'yaman bu. Jim kulasiz? Jim kulaman. Hamisha tabassumda bo'ling deymiz. Endi Firzipa shu sizni surishtirib. Surishtirdinglarmi hali? Ha, shu bir mahalladan jo'natgandik mahallangizga, ish joyingizga. Mahalladagi ayollarga tushiga qaraganda. Siz yaxshi, ya'ni tenglovchi ekansiz, yaxshi hamroh ekansiz-u. Lekin har bir insonda kamchilik bo'lishi mumkin. O'sha lekinlarni o'zingiz aytasizmi, aytaveringmi? Aytavering. Lekin o'z dardingizni hamisha ham oshkor qilavermas ekansiz. Shu yomonda. Ichimga solaverib, solaverib, oxir mazam bo'lmay qoldi. 5 kun bolnitsada yotdim, undan keyin havo almashtirib Turkiyaga borib keldim. Turkiyaga ketishim bo'ldi. Undan keyin qarashlar o'zgardi, va nihoyat. Undan keyin qarashlar o'zgardi. Aytish kerak, ko'rsin. Yaxshi gapdi ham, yomon gapdi hamchi, o'zimizga olmasligimiz kerak. Biz o'zbek ayollari unaqa emas-ku. Jigarlarimizni dardini o'zimizga olamiz. Yonimizda turganlarning dardini o'zimizga olamiz. Asardagi qahramonlarning dardini yuragimizga olamiz. Aktyor kasal bo'lmasdan kim kasal bo'lishi kerak? Bu yurakni asrash kerak. Yurakni asrash kerak. Chexnikani ham ishlatish kerak. Chexnikani ishlatish kerak. To'g'ri. Firzipa, shu agentlarimiz yana ko'p sirlarni aytishganda endi. Firzipa gap-gashtaklarni yomon ko'radi. Unchalik xushlamaydi. Faqat uylariga oshiqadi. Lekin shu oshnachilik ham, ya'ni yig'ilib ham turish kerak degan fikrlarni aytishdi. To'g'ri aytishdim ishqilib. Qatki boraman. Ular hech qachon yo'q deyishmagan. Gap-gashtaklar boraman, lekin hamma narsaning me'yori bor. Gaplashib o'tirishi ham me'yori bor. Ko'p o'tirmayman. Bilishadi, men bolajon, navarajonman, xullas, yugurib uyga ketaman. Baxtli ayol ishga shoshib keladi, uyga shoshib boradi, shunday. Va yana shu davomi ham bordi. Firzipa oxirgi berilayotgan rollardan u qadar qoniqmayaptilar. Ularni asosan o'zlari istagan bir rollari bor. Lekin buni sizga ayta olmayman, deyshti. O'sha orzuingizdagi rol qaysi? Orzuimdagi rol insonda ichki dunyosida shunaqangi bir bitta nozik joyi bor ekanki, agar o'sha nozik joyini ishlatsa deydi, tog'ni urib talqon qiladi deydi. Buni doktorlar bilishadi. Bir shunaqa gap bo'lib qolganda o'tirib gaplashganimizda shunaqa degan. Lekin men hali unaqa zo'r asar o'yna oldim demayman. Kuchimni ham u qadar qanchalik ko'pligini yo kamligini men bilmayman. Odam uni bilmaydi. Asar berilganda yo bir tushib qoladi-yu, tushib qolganda agar o'sha asar portlasa, demak, o'sha nozik joy topilibdi. Nozik joy topilgan bo'ladi. O'zingiz payqaysizmi? Aynan o'sha nozik nuqtangiz qanday yo'nalishdagi asarlar bilan bog'liq ekanligini. Agar yillar davomida bo'g'im va suyak kasalligidan qiynalayotgan, harakatingiz cheklanib, hassaga tayanib qolgan bo'lsangiz, unda sizga halol va tabiiy 15 xil dorivor o'simliklardan tayyorlangan, kimyoviy qo'shimchalarsiz, maxsus laboratoriya sinovidan o'tgan nutva mahsuloti sizga yordam beradi. 4-5 yildan beri hassaga suyanib qolgan edim. Oyog'imni ikki yonidan og'riq berardi. 10 kun deganda uyqum yaxshi bo'ldi, og'riqlar qoldi. Olinglar, ichinglar yaxshi bo'lasiz deb aytishmadim. Ichish kerak. Shu narsani ixlos qilib ichsa yaxshi bo'ladi. Men bu kasal bilan 14-15 yildan beri kasalman. Og'riq qoldi,
Uyku yaxşı böldü. Uyku zor. Uyku zor. Nutva mahsulotini mana içişini tavsiye qilaman. Hayot zavqini Nutva kompleks bilan birgalikda to'laqonli his qiling. O'zingizni sevimli kun tartibingizdan voz kechmang. O'zingiz payqaysizmi? Aynan o'sha nozik nuqtangiz qanday yo'nalishdagi asarlar bilan bog'liq ekanligini. Asarlarda o'ynadim. O'ynagan asarlarim kichkina-kichkina. Masalan, O'zgalar dardida Gavhar Zakirova bilan partnyor biza. Gavhar opa meni necha yillik ijodkorlar. Ularni anaqasiga to'g'ri kelmayman. Men qaysi tomonlama, ijod tomonlama. Ular ko'p ko'rgan, ijod qilgan, o'qigan ayollarda yuqori toifadagi gap bagajlari ulardagi kuch anaqa menda hali unaqa narsa yo'q. Men ular bilan dublyor bo'lib bildim. Gavhar opa o'ynayotgan narsalarini o'ylab, fikrlab, joylar kelsa o'zgartirib, asarni to'g'irlagan Gavhar opa bo'ladilar-da. Biz endi masalan ularga aktyor har xil holat bo'ladi. O'shanda men ikkinchi aktyor bo'lib, ularga dublyor bo'lib o'ynadim. Endi o'zbekcha raqsda Alloh rahmat qilsin, Dilbar Ikromovani rollarini o'ynadim. Uni Dilbar opa qotirib qo'yganlar. O'zlariga haykal qo'yib bo'lganlar. To'g'ri, men ularni eng yaqin balki qizimdirlar, balki shogirdim degandirlar. Buni o'zlaridan o'sha payt o'rtoqda yurardik. Asarlarida o'ynadim. Endi Dilbar opa o'sha payt qanchalik kuch ishlatganlarini men asar davomida bilyapman. Turg'un Azizov mana shu meni o'ynashga majbur qildilar. Ularga rahmat. Ustozimga umrlari uzoq bo'lsin. Feroz shu asarni o'ynagin dedilar, o'ynadim. Qachon o'ynasam kulisda o'tiradilar. Kelib o'tirib rahmat qizim, rahmat deydilar. Bu uchun men uchun bu yutuq emasmi? Albatta. Lekin Dilbar opa rollarini o'ynadi. Bu yo'nalish ham sizga begona emas. Agar mana shu shunaqa sohada asarlar yoki tarixiy sohadagi birorta asar kelib qolib, uchinchi aktyor bo'lib ham loyiq ko'rilsa, harakat qilaman. Albatta. Istaganingizdan da ziyoda takliflar bo'lsin deymiz. Avvalo inson o'sha o'ziga o'zi izn berishi, o'zini yo'llarini o'zi ochishi kerak. Siz juda katta qadam qo'yibsiz, biz sezdik va 2023-yil sizni yilingiz bo'ladi. Voy ilohim. Aytganingiz kelsin. Yil zo'r boshlanibdi safarlar bilan. Yaxshilikka bo'lsin. Bunaqa safarlar ko'p bo'lsin. Yaxshi takliflar ko'p bo'lsin, yaxshi sayohatlar ko'p bo'lsin. Biz sizlarni shunday hamisha sog'lom, baxtiyor, xursand holda ko'rishni istaymiz. Doim aytganingiz kelsin. Va sizdagi o'sishni yana bir qirrasini ko'ryapmiz biz. Yana ya. Bekorga 2023-yil sizni yilingiz demadim-da. Xo'p, bugun sizdan biz qo'shiq eshitar ekanmiz. Voy, bu ham yetib ketdi ya. Albatta, agentlarimiz zo'r ishlashadi. Men xalqimizdan, ustozlarimizdan uzr so'radim, chunki O'zbek milliy akademik drama teatri aktyor aktrisalari serqirra shu yil o'zim boshqa joyda bo'lsam ham televizorda ko'rganimda aktyorlarimizning hammasi ashulachilarga qo'shilib qo'shiq aytishdi. Bu ham bir yangilik, bayram bo'ldi. Men bayramdan oldin bir harakat qilib aytib ko'rdim. Baho berasizlar. Albatta. Bajonidil tinglaymiz. Demak, Tojibar Azizova aytganlar, Madina Mumtoz aytganlar, zo'r aytib qo'yishgan, men ularga havas qilib shu ashulani tayyorlagandim. Bayram oldi tayyorlagandim, sizlarga nasib qildi. Juda yaxshi. Demak, Omon-omon sahnasida serqirra ijodkor Feruza Boboyorova kuylaydi. Marhamat. Onur har lahza yuz jon chashmi hattoning salamno ko'kar har damda ming qon tig'i mujgoning salamno jahon bozorida sindur diyoputud har qadrim durafshon
tamın mihri Rakşanin selam nok Sıhhat adlar nukuriyen Lığıtı işkıdan olam Nazaket bağda servi Kremanin selam nok Nazaket bağda servi Firuza Babayorova va xoreografiya oliy maktabi katta o'qituvchisi baletmeyster O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan raqqosa Umidaxon Xo'jaqulova. Siz kulmang, bu aytgan so'zlaringiz amalga oshib qolsa partnyorsiz qolib ketasiz. Ko'rgan ekansiz, esallam non. Men sizlardan hayajonlandim. Nimaga? Mazza qilib eshitdik, zo'r chiqibdi. Harakat qildim. Ashni chiqarkanmiz. Kelamiz, bir guruh qilamiz bu deyman, Feruza opa. Men lekin o'zim o'yladim, bu qo'shiqni aytishni o'zi bo'lmaydi, g'azal-da bu. Har bitta so'zini to'g'rimi, noto'g'rimi deb tekshirtirib, undan keyin harakat qildim. To'g'ri me'yoriga yetmagan, lekin harakat qilsang yaxshi bo'ladi deyishadi. Chunki odam qilgan ishni odam qiladi. Qobiliyatsiz odam bo'lmaydi deyishadi-yu. Juda ham chiroyli, ijrodan mazza qildik. Umidaxon, siz yoningizda keta olmayapsiz. Raqqosasi bor, shaxsiy raqqosasi bor, san'atkorlar yo'q. Ferzipa o'ylab ko'ring. Yangi guruh tuzsak, nima deysiz? Bo'ladi. Kelishuvlar imzolandi. Biz ham ijoddamiz. Hamman omadini bersin. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Ijodingizga barkamollik tilaymiz. Xush kelibsiz. Kayfiyat uchun rahmat. Aynidam esa biz Xashpash sahifasi bilan dasturimizni davom ettiramiz. Oldinda esa yana qiziq jarayonlar bor. Omonimonni kuzatishda davom eting. Marhamat.